25. İltimas, sıkıra kapırsız. Ablacan, şakarsın, şakar. Bir Pratap Singh. Of, gece siyam, tinçlik yok ha. Beşte negri sut oyna bir gün kurardı, ölümge hüküm boldu bıra. Kaldılar dörtte. Sudya, war grave ham tamam boldu. Endi u begunoh odamlarni o'limga yubormaydi. U sudda so'nggi bor raislik qilyapti. Unda bo'lganicha bo'ladi. Bo'yoqchi makar o'ladi. Agar sen yutqazsang, aytganimni qilasan. Bo'ptimi? Bo'pti. Qarab, boshladik. Gar o'tloqqa qo'ysang, oyoq kallang ketar shu onda yoq. Bo'lganicha bo'ladi. Bo'yoqchi makar o'ladi. Gar o'tloqqa qo'ysang, oyoq kallang ketar shu onda yoq. Hoppa! Mana oyoq qo'yma yetib keldim. Qotillik ko'rganmisiz? Yo'q. Lekin ko'rishga juda qiziqaman. O'ylab ko'ring, o'zingiz kabi bir jon zotni o'ldirishni tomosha qilishga sizni nima da'vat etadi? Balki jodini o'tkir tig'i ensa suyagini cho'rt uzatgan bir lahzali maftunkor ondir. Hayronman, buni nimasi qiziq? Jodini taqiqlovchi maqolalar bosilyapti deb eshitdim. Batisten, to'g'ri. Jododa bosh olish bir kun kelib yo'qolar, o'rniga boshqasi paydo bo'ladi. Odamzod bir-birini majruh qiluvchi qurolsiz yasholmaydi. Graf, graf, sizga maktub. Minnatdorman, Pastrini. Qatlni turli tomoshabob usullari paydo bo'ladi. Gap yotadi kim? Kesa nima qipti? Bormagansan chustka. Bormaganman. To'g'ri. Razdolniga borganman, nariga sohilga. Bittasi ozgina yukim bor deganida. Axir garaj mudiridan bunaqa ishlarga pochovka so'ramayman-ku. Yukimni olib bersang, yaxshi haq to'layman dedi, yo'q deya olmadim. Nima ishonmaysanmi? Aytayapman-ku, razdolniga bordim deb, daryoni narigi betiga. Men senga ishonaman. Sho'ri? Ha, ana u xotinchi. Ana u haligi miskomdagi. O'sha xotin. Bilasizmi, Bublikov. O'ludi, keyin bilsak o'lmabdi. Ma'lum bo'lishicha kasalxonada boshqa publik bo'lgan ekan, yanglishib telefonda bizga xabar qilishibdi. Gulchambar esa sotib olishdi. Endi qachon o'lishini kim biladi, deysiz? Gullar uval bo'lib qoladi. Shunaqa. Shura bo'lsa, shu gullarni publikdan, yo'q, Gulchambardan sug'ra olib, Guldasi yasab ayollarga sovg'a qilyapti. Unga buni o'zim o'rgatdim. Bilasizmi, devorni olib qo'yish 3 pul. Gap shundaki, men har qanday devorlardan o'tib, boshqa zamonlarga bora olaman. 2-3 yil orqaga qaytib, o'sha zamonni o'z ko'zim bilan ko'rishim mumkin. Tur. Ilhomim kelib ketyapti. Biz hozir o'tmishga sayr qilib, qadimiy Moskvani ko'ramiz.